As a British journalist, it's a great honor. Britaniyalik jurnalist sifatida men uchun bu yuksak sharaf. Men bundan oldin ham mukofotlar olganman. Ammo bunday xalqaro mukofot bilan ilk bor taqdirlanishim. Shuning uchun bu men uchun buyuk sharaf. I'd read a little about Uzbekistan. Men O'zbekiston haqida ozroq o'qigan edim. Men Janubi Sharqiy Osiyodagi ko'p mamlakatlarda bo'lganman. O'qib ma'lumotga ega bo'lganimdan keyin Markaziy Osiyoni borib ko'rish istagida edim. O'tgan yili Sofi Ibbitson rahbarligidagi Maximum Exposure shirkati uyushtirgan safarda O'zbekistonni o'zim uchun kashf qilish imkoniyati tug'ildi. Sayohat imkoniyati paydo bo'lishining o'zi, sen qanaydir yangi mamlakatni borib ko'rging kelayotganining o'zi yetarli emas. Men o'zimning g'oyamni muharririmga sotishim va tayyorlanadigan materialim uchun xizmat safariga oq fotiha olishim talab qilinar edi. Men O'zbekistonda qayerlarga bormoqchi ekanim, nimalar haqida yozmoqchi bo'layotganim rejasini rahbariyatimga taqdim etdim va bu ularga ma'qul kelgandan keyin sayohatga ruxsat oldim. I think Uzbekistan's got some real opportunities and it's doing a great job already actually in publicizing them. O'zbekiston ipak yo'lidagi Samarqand, Buxoro, Xivadek afsonaviy go'zal shaharlarini dunyoga tanitishdek ulkan imkoniyatga ega va bu yo'lda allaqachon katta ishlar qilinyapti. Mening fikrimcha, britaniyalik turist dunyoning boshqa joylarida bu narsalarni ko'rishi dargumon. Siz islomiy me'morchilikni Eronda ko'rishingiz mumkin, ammo britan turist operatorlarining biror bir broshyurasi O'zbekistondagi go'zallikni yetkazib berolmaydi. Haqiqatan noyob. Britaniyaliklar bunday imkoniyat mavjudligidan tezroq boxabar bo'lishlari kerak. Biz o'tgan yili Joanna Lamleyning Ipak yo'li bo'ylab sarguzashtlari hujjatli serialini tomosha qildik. BBC namoyish etgan dunyo bo'ylab poygada raqiblar O'zbekistondan o'tdilar. Shunday ekan, ulkan imkoniyatlar bilan birga qilinishi kerak bo'lgan ishlar ham ko'p. O'zbekiston haqida ma'lumotga ega britaniyaliklarning soni chindan ham ko'payib bormoqda. That's quite a difficult question to answer. I can really only speak personally. But I was very surprised in a good way by how. Bu javob berish mushkul bo'lgan savol. Men o'zimning shaxsiy kuzatishlarim haqida gapirishim mumkin. Men mamlakatning qanchalar ilg'or ekanidan, u yerga yetib borish naqadar osonligidan hayratga tushdim. O'zbekiston shaharlari kosmopolit ekan. Toshkent dunyodagi ko'plab poytaxtlarga nisbatan ancha zamonaviy shahar. Kommunikatsiya, yo'llar juda yaxshi. Birgina Toshkentning o'zida tomosha qilishga arziydigan ko'plab madaniy maskanlar bor. Men u yerda opera tomosha qilishga muvaffaq bo'ldim. Fantastik teatr. Ajoyib opera ijrosini ko'rdim. Ovqatlari juda mazali. Toshkentning o'zida yo'q, Ipak yo'lidagi ko'plab islomiy durdonalar bilan tanishish mumkin. Men borib ko'rishga arziydigan eng yaxshi shaharlar ro'yxatiga Toshkentni albatta kiritgan bo'lardim. That's another thing that's surprising. I mean, it's a 7.5 hour flight. It's actually not that far. It's just a little bit further than say Dubai. Bu meni hayratlantirgan keyingi narsa bo'ldi. Bu samolyotda 7.5 soatlik parvoz degani. Bu uzoq emas. Britaniyadan Dubayga parvozingizdan ozroq ko'p. Misol uchun Tailandga solishtirganda juda ham yaqin. Britaniyadagi sayohat bilan shug'ullanadigan kishilar buni yaxshi biladilar. Ommaning xabardorligi ham oshib boryapti. Hozir uzoq uikendni O'zbekistonda o'tkazish g'oyasi taklif qilinyapti. Unda bir necha kunni Ipak yo'lidagi qadimiy shaharlar va Toshkentda o'tkazish ko'zda tutiladi. Shunday qilsa bo'ladi. Buning imkoni bor. Misol uchun, men yanada ko'proq vaqtni O'zbekistonda o'tkazishni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki tomosha qilishga arziydigan narsalar, joylar juda ko'p. I had absolutely no problems with internet speed
But then, I mean, the one thing Uzbekistan doesn't have compared with, say, a European destination. Men internet tezligi bilan bog'liq hech qanday muammoga duch kelganim yo'q. Albatta, O'zbekistonni Yevropa mamlakatlari bilan solishtirish kerak emas. Yevropada siz o'zingizning mobil telefoningiz va 3G, 4G kartangizdan foydalanishingiz mumkin. O'zbekistondaligimda men tashqarida bo'lganimda internetga kirganim yo'q. Biroq mehmonxonalarning ichida Wi-Fi'dan foydalandim. Internet tezligi baland edi. Tezlik mavzusi haqida gapirganda, tez yurar poyezd yo'lga qo'yilgani bilan bir shahardan ikkinchi shaharga qulay o'tirib borish osonlashganini aytib o'tishim kerak. I'd really like to go back. Yeah, I feel like sayohat qilishni juda xohlayman. Mendan so'rashganida aytaman. O'zbekiston sayohat uchun zo'r mamlakat. Sayohat paketiga juda yaxshi narsalar kiradi. Yetib borish juda oson. Mamlakat ichida safar qilish juda oson. Tomosha qilishga arziydigan narsalar ko'p. Odamlari ishonish qiyin bo'lgan darajada mehmondo'st. Ovqatlari juda mazali. Islomiy mamlakat ekaniga qaramasdan vino ichishinga monelik yo'q. Men imkoniyat paydo bo'lishi bilan yana O'zbekistonga sayohat qilishni, yanada ko'proq joylarni ko'rishni va ko'proq narsalarni o'rganishni xohlayman.